Akalar, ikkita yosh xonojincha, o'zimizni местный порода, lekin bo'ladigan narsa aytyapman. Bo'ylari 1,10, bu ham 1,10, shu atrofga chiqadi bular. Zot to'g'ri mol, o'zimizni mol, lekin zo'r ekan, sutdan to'ygan deydi. Mana shunisi qali ekan. Xo'sh, gapiring, ma'lumot bering, aka. Siz bilanmi? Ma'lumot bering birinchi bunga. Qanaqa bu, nechi pul bu? 93 682 67 00 nomer. Nomer. Ha, ana xunujinlar ikkovini 11dan bo'lsa beraman. Bo'ladigan ayting tog'a. Ha? Sotiladi. Bo'ladigan. 21 bo'lsa ikkovini beraman. 21 millionga beriladi ana shu ikkita chiroyligina g'unojin. Lekin bo'ladigan g'unojinchalar. Zotdor ekan. Ikkovi ham kal zotdorda hay. Bo'pti, mayli, sog' bo'linglar. Bismillahirrahmanirrahim. Mana biza boshladik. Boshdan ko'rsatib ketaveramiz. G'unojinchalar narxlarini. Assalomu alaykum. Uyda bo'lsak maylimi? Bugun. Assalomu alaykum. Olaymi aka? Mana g'unojincha, o'zimizni местный порода. Bo'ylari shu bir plus atrofida. Buxoro Abdu. Nechi pul deyapsiz? Endi o'tirgan ekanlar. Nechi pulga berdi bozor? Bozor 8 qildi. 8 qildi. Nomer qo'yasizmi? Qo'ying. 90lik 416 46 46. Bermaganingizda qancha bo'ldi? 8 8. 8 ga bermaz, a? Chiroyliginaga solay ekan. Ko'rasizlar, baho berasizlar. Bo'lsa 8 oy atrof. Bo'pti, rahmat. Assalomu alaykum. Video olsak maylimi aka? Keyingisi xunojin. Xunojincha. Местный, o'zimizni порода. 8-9 oylik. Nechi pul so'rayapsiz aka? 8 million. Bozor qancha qildi? 8. Ha, bozor 8 so'radi. Bo'ylari shu 90-95 plus. Ha, buqacha so'raganlar. Shu buqacha ekan o'zi. Aka, syom qilsam maylimi? Tashkida biz. Syomka qilaman mayli. Assalomu alaykum. Buxoro Abzor. Buxoro Abzor. Keyingisi mana yosh xunojincha, ko'cha narsa ekan. Bo'ylari 1,15 atrof chiqadi. Chiroyli narsa ekan o'zi. Oz. Oz. Nechi pul so'rayapsiz? 13. 13 million narx so'rayotgan ekan. Bozor nechi qildi aka? 11,5. 11,5. 11,5 ga chiqqan mol. Chiroyli mol ekan. Buxoro Abzor aka. Savdo bo'lyaptimi? Nechi pul bo'lyapti? 2,5 yo'q, egasi mana shu. Ana u kishiniki. Egasi. Egasi olma dedilar, keyin nima bo'lmasin. Yo'q, olavering. Olamiz. Salomat. Qilsak mayli. Keyingisi buqacha. O'zimizni местный. Jaydari. Shu bo'lsa 6 oy, 7 oylik. Bo'ylari 80 plus, 85 bormaydi. Nechi pul so'rayapsiz aka? 12 so'rash. Nechi pul qildi bozor? 10 million 400 ga bermagan. Zo'r buqacha. Mana bu qizlar ham. Assalomu alaykum. Videoga olsak mayli. Keyingisi o'zimizni местный chiroyli mol. Sutdan to'ygan ekan. Qarang ana. Olib berasizlar o'zlaringiz. Bo'ylari kelsak 190 plyus. Bir 5 oylik bormi? Yo'qmi? 5 oylik yo'q, ha? Ha, yosh ko'rinadi-da. Nechi pul deyapsiz buni, tog'a? Bozor nechi pul? 9,5 ga berganlari yo'q. Bo'pti aka, ishlaringizga omad. Sog' bo'ling. Съём qilsak mayli. Keyingisi buqacha. 1 yoshar atrofida. Bo'ylari 1,5 plyus. Chiqmaydi berib. 1,5. YouTube'ing, YouTube'mi? Instagram. Ay, mana bu yerga qay. Ana qunojdan. Ha, hozir. Bir atrofida. 1 yoshardan o'tgan. Nechi pul so'rayapsiz aka? 15. Bozor nechi qildi? 11,5. 11,5 ga berilmagan. Bu qani? So'rab ketaveramiz. Ha? Hozir qo'yamiz bir minut. Ana shunga nomer qo'yaylik. Ayting. 95lik. 330 50 31. Aha, bo'pti, rahmat. Keyingisi xonojin 1,10 plyus. Boqilganmi aka? Boqilganmi? Yem yeganmi? Yem yegan. Ha. 15 deyapmiz. 13,5ga beramiz. 13,5 ga berasiz. 15 deyapmiz. Bozor nechi qildi? Bozor 12,5 qilib bermadim ben. Tushunarli. Nomer telefon qo'ying. Navad. Ha, 90lik. 99'da. 710 713. 42 06. Bo'pti aka. Sog' bo'ling. Buni oldikmi nima? Bu sizdan emasmi? Qaracha. Unisi maniki emas. Ha, buni oldik. Olsak maylimi? Olsak maylimi? Keyingisi g'inojin. Bu esa bir 8 oylik chiroyli variant bo'ladigan. Oyoqlari uzun uzun. Ko'rishlaringiz mumkin. Aka, bu nechi pul ekan? Nechi pul ekan, tog'a? 11? 11 million ekan. Nechi pulga o'zi bozor? Bozor 10. Aha. Telefon qo'yasizmi? Qo'ying. Telefon qo'yasizmi? Qo'ying. 99 bilan 209 26 64. Bo'pti, rahmat, tog'a. Sog' bo'ling. Olaylikmi? Keyingisi xunojin 1,10 atrofida. O'zimizni местный xunojin. Ko'rishlaringiz mumkin. Aka, bozor nechi pul qildimi? 11 mi? 11 millionga berilmagan xunojin. Местный mollar. Bunisi ham sizdanmi? Bunisi 10,5 ekan, bunisi 6 ga. Sifatliroq bundan ko'ra, badani ham yaxshi. Ko'rishlaringiz mumkin. 11,5. Uchta bor ekan. Bunisi ham sizdan, ha? Bu ham 11,5. Bunisi ham 11,5. Mayli. Ey, sen qilsang maylimi aka? Yo'q, o'zi ko'rsatmayman. Keyingisi yosh. Buxoro zo'r. Buqacha. Bo'ladigan buqachadan o'zimizning местный buqacha. Bo'ylari shu 1 plyus. 1 plyus atrofida. Bunisini ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana. Ikkita yosh ko'chatcha ekan. O'zimizni joydan bo'lsalar. Nechi pul so'rayapsiz, aka? 24 million savdo bo'ldi. 12dan. 14dan deyapsiz. Ha. Bo'ladigan endi yaqinlashtirib. Bozor 24 million savdo bo'ldi, bermadim. 24 millionga bermagan ekanlar. Nomer qo'yasizmi, aka? 99 500 07 22. Bitta rahmat, aka. Savdo berishdi. Olsak maylimi, aka? Keyingilari mana. To'rtdan bir joyga. To'rtta bir joy. O'zimizni местный mollar. 90dan 1 plyusgacha bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Aka, bular nechi puldan? 12,5dan. Bu 12,5, ha? Hammasi 12,5dan. Hammasi 12,5 milliondan ekan. Ko'rishlaringiz mumkin. Bozor nechi xil, aka? Aytavering. 11, 11,5ga berilmagan. Bo'lsalar lekin. O'zimizni nima qo'yasizlarmi nomer? Qo'ying nomer. Aha, 301 301 84 54. 84 54. Bo'pti, aka, rahmat. Ishlaringiz bo'lsin. Aka, съём qilsak maylimi? Keyingisi bu qachon? O'zimizdan bu qachon? Yetib, yetib. Nechi pul bo'ldi, aka? 15. 15 ga olingan ana. Bitta buqa. O'zimizni местный порода. 1 10 plyus. 1 10 chiqsa shu. Nechi pul deyapsiz bularni? 14 million so'ralish. Bozor nechi qildi? 12 100 qildi. Nomer qo'yasizmi? Mayli, sog' bo'ling. Rahmat. 100ga berilmagan. Assalomu alaykum. Keyingisi bu qachon? Qalay ekan o'zi ham o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar. Bo'ylari 1,15 plyus. Aka, buni nechi pul so'raysiz? Nechi pul ekan? Xo'sh. 13,5ga berilmagan qachon? Nomer qo'yasizmi, aka? Bo'pti, mayli, sog' bo'ling. Bular kimdan? To'rtta ham, ha? To'rtta ham sizdan. Mana to'rtta buqacha ekan. Ko'rasizlar, o'zlari baho berasizlar. To'rtovi ham shu o'zimizni jaydari zo'r mollar. Ko'rishlaringiz mumkin. Bir plyusdan boshlanadi, shu 1,10, 15 shu atrofda. O'zimizni mollar zo'r ekan. Aka, bular har xil narxmi yo birta narx? Bunisi 14. Qanchaga beramiz buni? 12,5ga buni bermagan. Unisi 15dan ikkalasi, 25dan bo'ladi. 25 qildi. Chetdagisi 16 million. 16 million. Uni 14 million so'rayaptilar. Kelishtirib Mana beraman. unisini, ha, birinchisini. Nomer qo'yasizmi, aka? 50 bilan. Aha. 502 502 65 00. 65 00. Ko'p rahmat, aka, sog' bo'lsin. Mana akalar, to'rtta bir joyga. O'zimizni местный chiroyli mollar ekan. Garantiya berasiz, ha? Hech sog'lom. Ana shunga gapirib turing. Zo'r mollar ekan. Срочно sotaman deyaptilar. Nechi pul ekan, tog'a? 50 million deyapmiz. 50 million bir joyga Ha. so'ralish. Assalomu alaykum, zo'rmisiz? Mana ko'rasizlar, akalar. Mollar sog'lom, gap qochirib. Eng mayda sanasi. Bir joyga nechi pul bo'ldi bu? Bir joyga 45 million savdo bo'ldi. 45 millionga berilmagan bir joyga. Mol o'zimizdan, ha? Mol o'zimizdan, bir hafta 10 kun sog'ligiga garantiya. Assalomu alaykum. Mana aka, Ha, o'zimizni qara ko'zlar. Nomer qo'ying, aka. Nomer 93lik. 301 31 84 84 54. 54. Qancha bo'lsa berasiz buni? Oxirini ayting. Buni 46 million bo'lsa beraman oxiri. Oxiri, ha? Bundan Ha. past yo'q. Yo'q, доставка si ichida. 43 ga bermaysizmi, aka? Yo'q, lekin. Bering 43 ga. Ya, 44 million savdo bo'lyapti. Savdo bo'ldimi? Ana endi akalar ko'rasizlar. 45 million bilan bitsa agar zo'r mollar ekan. Zo'r. O'zimizni mollar. Ular kasalni kasal bilmaydi bular. Hammasidan o'tib ketgan. Shu tom.